assalomu alaykum aziz opa singillari unyor sal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam chiroyli mazali har doim o'xshab chiqadigan chak chak tayyorlaymiz oltita yoki ta tuxumni oq sarig'ini ajratib oqiga ozgina choy qoshiq tuz solib ko'pirtiramiz oppoq bo'lgunicha ko'pirtiramiz oppoq bo'lib ko'pirgandan keyin tuxum sariqlarini solamiz yana 1-2 marta aylantirib boramiz. tuxum sarig'i aralashib ketgunicha ham ko'p aralashtirishimiz shart emas 1-2 marta aylantirib olamiz ustidan endi choy qoshiq qoshiquchida soda solamiz sodani ko'p solbormanglar mazasi kelib qoladi soda solgandan keyin ham 1-2 aylantirib ustidan unni elab solamiz un albatta oppoq выши sort un ya'ni oliynav un bo'lishi kerak birinchi lapatkada oz ozdan unni solib xamir qilamiz keyin xamir holiga kelgandan keyin qo'limiz bilan xamir qorishda davom etamiz unni birdan ko'p savormanglar har doim o'rtacha yumshoqlikda xamir bo'lishi kerak juda judayam qattiq ham emas judayam yumshoq ham emas ustini yopib o'n besh minut tindiramiz o'n besh minutdan keyin olib stolga ozgina un sepamiz chunki qo'lga yopishadigan xamir bo'ladi yana mushlab qo'yamiz xuddi shu holatni ikki marta takrorlaymiz 15 besh minutdan tindiramiz tingan xamirimizni olib yoyishni boshlaymiz boshida ozgina un bilan yoyishimiz kerak chunki tuxumli xamir yopishqoq bo'ladi tezda yopishib qoladi xamir kattalashgandan keyin uni oz ozdan sepamiz o'rtacha yupqalikda xamir yoyishimiz kerak juda ham yupqa ham bo'lib ketmasin juda ham qalin ham endi xamirni yoyib olgandan keyin yarmiga oddiy o'simlik yog'i surib chiqamiz endi xamirni qolgan yarmini ustiga yopishtirib olamiz ustiga tashaymiz to'g'rirog'i tekislab qo'limiz bilan 4 barmoq kengligida taxminan 7 santimetr atrofida lentalarga kesib olamiz endi bu tomondan bir barmoq qalinligida kesib olishimiz kerak taxminan 1 santimetr xamirlarimizni patnisga sochuv qo'yib qoyu olamiz 5 minut turgandan keyin ustini sochuv bilan yopib qo'yamiz sochuv bilan yopib bir chekkadan olib pishirishni boshlaymiz qizib turgan yog'imizga 5-6 ta kesilgan xamirlardan solib yaxshilab aralashtiramiz qizib turgan yog'imizni ozgina pasaytirib olishimiz kerak baland olovda qovurmanglar chak chakinglar darrov qizarib ketadi hamda ichlari pishmay xom bo'lib qolishi mumkin qizigan yog'imizni pasaytirib solishimiz kerak har doim mana o'zi juda yam chiroyli bo'lib buralib buralib chiqadi orasida ozgina buralmaganlari ham bo'ladi hech narsa qilmaydi man olti dona xamirdan solib mana tez tez aylantirib turamiz bir tomonga qilib aylantirganinglarni o'zida xamirlar buralib chiqishni boshlaydi past olovda tillarang bo'lgunicha qovurib olamiz taxminan 3-4 minutda tillarang bo'lib pishib chiqadi Yog'ini yaxshilab silqitib olib olamiz mana chakchaklarimiz. bularni endi ikkiga ajratib olamiz ustiga hamda ichiga sirop tayyorlaymiz 2 stakan shakar hamda 1 stakan suv solib aralashtirib olovga qo'yamiz olovga qo'yib aralashtirib turamiz qaynashni boshlaganda bir osh qoshiq limon suvi solamiz qaynab chiqqandan keyin 500 yuz asal solamiz yaxshilab aralashtirib tashlaymiz hamda past olovda 15 minut qaynatamiz issiqqina siropimizni ajratib olgan chakchaklarimizga aralashtiramiz ozgina ozginadan solib birdan ko'p sosinglar asal tagiga tushib ketadi aralashtirish qiyin bo'ladi asal bilan yaxshilab aralashgan chakcheklarimizni laganimizga solamiz hammasini qo'limizni ozgina suvlab qo'limiz yordamida yaxshilab jipslashtirib bir biriga yopishtirib olishimiz kerak endi chakcheklarimizni ikkinchi qismini chiroyli chiroylilarini terib ajratib qo'yganimizni dona dona asalga botirib alohida alohida chiroyli qilib ustiga terib chiqamiz asalga yaxshilab botirishinglar kerak ichlariga ham asal kirsin hamma yog'iga shunda chak chakilar judayam mazali bo'lib chiqadi quruq bo'lib qolmaydi buni ham ustini qo'limizni ozgina suvlab suvlab yaxshilab jipslab bosib bosib yopishtirib olishimiz kerak ustiga chiroyli qilib terib zichlab olganimizdan keyin ustiga qolgan asaldan chiroyli qilib surib chiqamiz shunda chakchakinglar yaltirab ham chiroyli mazali bo'lib turadi mana ustiga asallarni quyib chiqamiz chakchakimiz tayyor buni endi bemalol холодильникka qo'yi qo'ysak yana yham yaxshi qotib turadi salqin xonada turgani yaxshi bir biriga yaxshi yopishib turadi xuddi shu yettita tuxumdan bitta katta laganda bitta kichikroq laganchada chak chak chiqadi ishib pishib chiqqani uchun judayam barakali bo'lib chiqadi chiroyli bo'lib dasturxoninglarni ko'rki bo'lib turadi bemalol qo'rqmasdan tayyorlashingiz mumkin mana bu katta lagandagisi bunisi undan sal kichkinaroq laganchada mana qattiq bo'lib yopishib turibdi bemalol lagandan tushmasdan yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar